Algoritmizm bu nima va algoritmlar qanday tuziladi? Eng asosiy bugun ko'tarishimiz kerak bo'lgan asosiy mavzu bu algoritmlar haqida gaplashib o'tamiz. Kela masalaga hozir mana shu bosqichdan boshlab turib, sizlar bilan birgalikda $1,500 bir hindistonlik yigit Fiverr'da menga shu indikatorni yasab beraman dedi. O'sha indikatorni g'oyasini, sirlarini ochaman. Va sizlarni barchalarga mana shu yerda qatnashayotgan insonlar diqqat bilan eshitinglar, sababi indikatorni qo'lga kiritish uchun mana sizlar bilan hozir yozgan indikatorimiz kodlari bor. Kodlarni barchalarga beraman, faqat sharti o'sha mana botdan ro'yxatdan o'tinglar, ko'pchimiz webinar botdan. O'sha yerda 10 ta viktorinali savol beriladi. Mana shu mavzularimizga bog'liq holatda. Siz 4 ta variantdan bittasini tanlaysizlar-da, o'shandan 10 tadan 9 ta javob bergan, faqat to'g'ri javob bergan insonga biz o'zimizni $1,500 qiymatidagi mana Hindistonlik menga baholab chiqarib bergan indikatorni bepulga taqdim etaman. Va mana hozir sizlarga tuzishni o'rgataman shunga o'xshash indikator. Ya'ni hozir tuzatgan indikatorimizning narxi bozorda $800 atrofida yuradi. Men sizlarga $1,500 indikator desa, bot orqali yuborib yuboraman. Oxirgacha ko'ringlar. Xo'p, algoritmlar haqida to'xtalamiz. Algoritm bu nima? Algoritm bu tasavvur qiling, siz trader sifatida savdoga kirishingizdan oldin muayyan qoidalarga asoslangan strategiya tuzasiz. O'sha strategiyaning o'zining 7 ta 8 ta qoidasi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Trend line'ni buzsa, o'zini chuvchan trend line'na trend line'ni buzsa, yorib o'tgandan keyin retest beradi, retestdan keyin buyga olishi mumkin. Masalan, 3 ta qoidaga asoslangan strategiya. Endi algoritm shunaqa tushuncha ekanki, sizning strategiyangizni qoidalaringizni birorta shartidan chiqib ketmagan holatda eslab qo'yinglar, tizimlashtirib savdoga kiradi. Tushundinglar, ya'ni sizni qoidangizdan chiqib ketmaydi algoritm. O'sha qoidalar bo'yicha sizga signal beradi. Mana bu narsani ol, Abbos, shuni xarid qilsang, shuncha protsent, 60 ta tarixda bu aksiya shuncha yurgan, senda ham aksiya shuncha yuradi degan ehtimoliy nazariyaga tayangan holatda natijani ko'rsatib beradi. Bu algoritm, ya'ni strategiya tuziladi, strategiya keyin uni kodlashtirilib, qoidalari kodlashtirilib turib, algoritm paydo bo'ladi. Birinchi o'rinda strategiya, kod, keyin algoritm. Tushuntira oldimmi? Mana mana shunaqa protsessi bo'ladi. Ikkinchi narsa, algoritmlar yo'q. Slaydda qayting, o'sha joyda qoling, men aytmaguncha. Algoritmlar, eslab qo'yinglar, inson faktori bor. 16 ming ta aksiyani, masalan, garantiya beraman, oralarda 16 ming ta aksiyani hammasini ko'rib chiqqan inson bo'lmasa kerak, tan olaylik, mana treyderlar bor bo'lamizda. 16 ming ta aksiyani hammasini ko'rib chiqqan, boz javob degan inson kommentda yozib olsin, javob degan so'zni unaqa inson yo'q. Lekin algoritmlar, qaranglar qiziq tomoni, algoritmlar shu 16 ming ta kompaniyaning aksiyalarini har sekund tahlil qiladi. Tushunsam, ya'ni algoritmlar o'sha 16 mingda har sekund tahlil qilib turib, sizni strategiyangizga tushgan qoidaga mos bo'lgan aksiyalarni bozordan lup-lup etib turib, filtr qilib turib, bozordan chiqarib berishadi. Bu asosiy farqi. Ya'ni hech qaysi bir inson bir kun davomida 16 mingta aksiyani tahlil qila olmaydi. Algoritm esa bu protsessda 3 yoki 7 sekund atrofida bozordan topib, sizga qoidangizga, savdo strategiyangizga tushgan aksiyani aniqlab beradi. Xo'p, algoritm tuzishdan nimalar talab etiladi? Algoritm tuzishdagi talab etiladigan asosiy narsa bu, birinchi siz muayyan strategiyangiz bo'lish kerak. Strategiya deganda hali tushuntirdim-a? Qoidalarga asoslangan savdo tizimi. Strategiyangizni yozib olasiz daftarga, yozib olganingizdan keyin coding bilan shug'ullangan bo'lishingiz, ya'ni kodlashtirishni tushunishingiz kerak. Aytishni bo'lib turib, kodlarni yozasiz. Ki kodni olasiz, kopiya qilib turib, uni TradingView'dagi PineScriptga joylaysiz. PineScript language, ya'ni til dasturida o'sha kodlar grafikka chiqadida, polni grafikda sizning strategiyangiz namoyon bo'ladi. U strategiyadan kelgan signallar bilan xohlang savdoga kiring, xohlang ularni test qilishingiz mumkin. Testdan keyin realni portfellarga savdoga kirsanglar bo'ladi, qadrli ishtirokchilar. Endi mana zo'r joyga keldik. Sizlar bilan bosqichma-bosqich strategiya misolida realni vot ishlaydigan g'oyani olib keldim. Bu o'ylamanglar, ha Abbos master klassi uchun birorta strategiyani bo'ldi, qolaversin. Master klass uchun bitta strategiyani yozib keldi desangiz adashasiz. Men sizga o'zim bilgan va o'zim qadrlagan eng yaxshi strategiyani olib keldim. Sababi biz bu sohada O'zbekistonda tub burilishda yashashimiz kerak. Revolyutsiya yashashimiz kerak. Trading sohasida aksiyalar bozorida hamma shu kuzatib turgan insonlar hammasi algoritm bilan trading robotlar bilan savdo qilish kerak. Chunki 2030-yilgacha borgacha hali borku 5 yil deydigan bo'lsangiz, kech qolasiz, bozordan sizni robotlar shunday qilib turib yo'qotib yuborishadi portfelingiz bilan birgalikda. Shuning uchun kelinglar masala bilan birgalikda Optimus Extreme degan strategiyani birgalikda tuzamiz. Birinchi bosqich bu strategiya tuzib olish haqida gapirdim. Strategiya qonun qoidalarini qaranglar.
hozirgi mana 1 2 3 4 5 ta qoidaga asoslangan 5 tagina qoida, lekin juda ham effekti yuqori bo'lgan qoida. Birinchi qoidasi strategiyani aksiyaning joriy narxi, aytaylik joriy narxi 5 dollarda turgan bo'lsa, EMA 200 dan tepada bo'lishi kerak. Hisob qilinglar, ya'ni aksiyaning joriy narxi EMA 200 dan tepada bo'lishi kerak. Bu degani EMA 200 3 dollar deb belgilangan bo'lsa, aksiya hozirgi paytda 5 dollar, 6 dollar o'zini EMA 200 dan tepasida, ya'ni buy trendda 200 kunlik o'rtacha narxiga ko'ra yuqori narxda savdo qilish kerak. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoida, aksiyaning joriy narxi EMA 50 dan pastda bo'lishi kerak. Hayron qolasizmi? Bitta aksiyaning narxi EMA 200 dan tepada, bunisi EMA 250 dan pastda desiz, bu degani pullback qilgan aksiyalarni topadi. Ya'ni buy trendda yurgan, yuqorilab yurgan EMA orqasidan ergashmoqda, bitta pullback qilib turib endi ko'tarilayotgan aksiyalarni topib beradi. Shuning uchun joriy aksiya narxi EMA 50 dan pastda belgilaymiz. Uchinchi holat, bilasizlar, bozorda savdo hajmi eng muhim faktorlardan biri hisoblanadi. Shu sababli aksiyaning savdo hajmi bugungi savdolarda milliondan yuqori bo'lsin. Bu uchinchi qonun qoida. To'rtinchisi esa mana eng shkala joyiga keldik. Bu narsani ko'pchilik shogirdlar bilmaydi. Kimdirlar RSI 70 da bo'lsa ham xarid qilib qo'yishadi, yeb qo'yishadi. Tarsetda minus kirishadi. Shuning uchun RSI indikatori 60 dan pastda bo'lsin. Nima uchun? Sababi hali buy trendni pishgan nuqtasi kelmagansiz. Hali konsolidatsiya turibdi, endi breakout bo'ldi, yuqoriga yuradi. Va 5-inchi eng asosiy qoidasi esa bugun aksiyaning o'sishi 3% yuqori bo'lsin. Nima uchun? Sababi bu aksiyaga buqalar kirganligini qayerdan bilsak bo'ladi? Aksiyaga buqalar kirganligini protsent, ya'ni talabni oshishi orqali aksiyaning narxi protsentlarda o'zgaradi. Aksiyaning narxi o'zgargani sani buqalar kirganligiga guvoh bo'lamiz. Protsentni bizga signal beradi. Abbos, mana 5% ga chiqdi. 5% chiqish uchun qancha buqa kirgan? Sizga o'xshagan, menga o'xshagan trading robotlar komandasi kirgan, millionlab insonlar savdo qilishdi va aksiyani shu 3% atrofida ko'tarishdi. Mana shu 5 ta qoidasini kelib sizlar bilan birgalikda o'zbek tilida, hali o'zbek tilida trading kod yozgan inson bo'lmagan hali. Mana sizlarga birinchi hayotingizda ko'rayotgan, balkim shu oxirgi o'zbek tilida yozilayotgan kod bo'lishi mumkin. Agar chunki hech kim bu sirlarni aytmaydi yoki bu narsani qo'pol qilib aytganda 2000 dollarlik kurs qilib sotishadi, eng arzoni qilib turib, mana bizada bepul mana kodini yozamiz. Keyingi slayd. Ertaga endi trading robot tuzishni o'rgataman. Ana 10 ming dollarlik kasb o'rgatamiz bepulga. Xo'p, qanday bo'ladi qaranglar trading? Birinchi qiladigan ishingiz, yozdingiz trading strategiyaning anaqasini, qoidalarini. Endi buni Google Translate degan narsa bor, Google Переводчик. Mancha hamma foydalangan, foydalanmagan inson bo'lmasa kerak oringlarda, birorta narsani tarjima qilmoqchi bo'lsangiz, rus tilidagi tekstni ham o'zbek tarjimasi Google Переводчик foydalanasiz. Google Переводчикni ochasizlar, yozib olinglar, mana yozib olinglar. Bu videolar yozilmayapti, eslab qo'yinglar. Biz bu videolarni internetga chiqaradigan bo'lsak, ajizatash bo'lib ketib, kimdirlar buni uxlatib turib, kurs qilib sotib yuboradi, ana ko'chirib piratskiy qilib turib. Shuning uchun yozilmayapti, eslab qo'yinglar. Google Переводчикni ochasizlarda, mana tepagi slaydda aytib o'tilgan gaplar borki, qoidalar. O'sha qoidalarni Google Переводчикка yozasizlar. Joriy aksiya narxi EMA 200 dan tepada bo'lsin, 50 dan pastda bo'lsin, keyin yozasizlar. Mana yozilgan turibdi, mana. Xolasizlar screenshot qilib olinglar. O'zingizlar uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma screenshot qilib olishi mumkin, deb telefonni bosasizlarda yaqinlashtirib olasiz. Mana sizlarga bitta lifehack. Yozganmiz, mana Google Переводчик o'zbek tilini joyladik. Keyingisida ingliz tilini tanlang, ya'ni o'zbek tilida ingliz tiliga ko'chasiz. Chunki biz buni kodini yozishimiz uchun ingliz tilidan foydalanamiz. Rus tilidan emas. Ingliz tilida chiqdi mana, ko'rasizlar. We write down the trading strategy Optimum Extreme, creating a trading strategy indicator for a pie square under the name Optimum Extreme. Its conditions are the following. English tilida yozilgan va bu kodni endi keyingi bosqich, keyingi slide. Mana bu kodni olasizlar Google Переводчикdan, o'sha kodni screenshot qilib oldinglar-ku, o'sha kodni eslab qo'yinglar, hech kim aytmagan va menimcha oringlarda 100% inson Merlin AI dan foydalansin. Ya'ni bu mana yozib qo'ydim, 3-chi bosqichda Merlin AI dasturi bor. O'sha dasturga ChatGPT 4 ni tanlaysizlarda, eslab qoling, Merlin AI mana bu sun'iy intellekti dashboardi ochiladi, ya'ni yoziladigan joyi. Ingliz tilida yozilgan kodlarni olasizlar, tarjimani olasizlar, kod emas, tarjimani olasizlarda Merlin AI'ga buni qo'yib yuborasizlar. Qo'yib yuborganingizdan so'ng u mana kodini yozib berdi. O'sha yerda mana agar screenshot qilib olgan bo'lsangiz, bu qatorni pastki qismida mana bu qismida kodlar yozilgan. O'sha kodni ko'chirib olasizlar. Men sizlarga bu kodni beraman, ertaga tugagandan keyin robot bilan birgalikda beraman. Bilasizlar, robotdan bepulga berishga qaror qildim. O'sha kodni oldik. Endi oxirgi bosqichimizni qaranglar, nima bo'ldi? Oxirgi bosqichimiz u kodni olib kelamizda, mana yozda Merlin AI dasturi bepul, eslab qo'yinglar, hamma narsa bepul.
bepul dasturni oldingiz, kodni oldingiz. Endi kodni olib kelib turib, mana bu PineScript Trading View programmasida Optimus Extreme degan mana Pine Editor degan bo'limi bor. O'sha Pine Editorga olib kelib turib, joylashtirasizlar. Pine Editorga olib kelib turib, o'sha kodni yozib berdi-ku, kodni ko'chirasizlar. Hammasi ko'chirib oldinglarda Pine Editorga olib kelib joylashtirasizlar. Marhamat, mana grafikda ko'rib turgan bo'lsanglar, mana bu yerda aksiya berilgan Nvidia aksiyasi, Nvidia aksiyasidan narxi hozir eslolmayapman, o'zi ko'rinmayapti. Taxminan shu $200 atrofida bo'lsa kerak, olib turib ko'rgan bo'lsanglar, taxminan 150% atrofida foydada investing ham o'tadi. Ya'ni bu bizlar sizlar bilan tuzgan Optimus Extreme degan strategiya algoritmim hozirgi paytda eslab qolinglar. Faqatgina tradingga emas, balkim investingga ham ishlaydigan algoritm hisoblanadi. Eslab qo'yinglar. Ya'ni siz faqatgina bo'ldi trading ishlataman emas, balkim portfelingizda 5000 10000 pul bo'ladigan bo'lsa ham investingga kiritib ham qilsangiz bo'ladi. Ammana bu esa keyingi slaydda natijasini tekshirib olamiz. Aynan shuni realni bu yerda hech narsa bo'yalmagan, o'zingizlar ham shu aksiyani yozib olinglarda kirib tekshirsanglar bo'ladi. Bizda bo'yashdan hech narsa maqsad yo'q, boshqalarga o'xshab turib ochasizlar, boshqalar o'zi yo'q bunaqa yaratgan. Mana ochinglarni oching, kattalashtiring, mana ko'ray qaysi aksiyalar mana Mara aksiyasini berganman. Bu yerda mana bollarimiz ochdi. Mara aksiyasi chiqdi mana grafiki. Mara aksiyasida baylarni olgani qarang. Bu yerda ishlagan, ishlamagan nechta holati bor bu yerda? Ishlamagan bitta holati bor ekan, o'rtada turibdi. Mana bu yerda mana chapdan sanaydigan bo'lsak, mana shu chapdan sanaysak bittasi, o'sha bitta o'rtadagisi bor. Qolgan hamma zelkasini bayga olgan. 1 2 3 4 5 6 7 ta zelk kirgan, 6 tasini plusda yopgan. Bittasini kirgan tochkaga ertasiga 3% yurgan, lekin 3%dan qaytib ketgan. Mabodo oringlarda stop qo'ygan inson bo'lsam, T+2 gacha, stop 0 da bo'lgan bo'lsam, stop izi terib turib, orqaga qaytib ketgan. Aslida mana 6 ta zelka hammasi foydada yopilgan va dahshatli daromad bergan. Bu trading uchun, qisqa muddatli savdolar uchun yo'naltirilgan algoritm hisoblanadi. Mana qadrli ishtirokchilar, ko'rib oldinglar, ya'ni qanday qilib algoritm tuzishligini. Sizda aynan muayyan bir strategiya bo'lish kerak. O'sha strategiyani qoidasini yozasiz. Qoidasini o'zbek tilida yozasiz-da, Google Переводчик olib o'tib turib, Google Переводчикda tarjima qildirib ingilizda uni Merlin AI degan sun'iy intellektga qo'yasiz. Merlin AI da GPT-4 da yoqib turib, ya'ni GPT-4 da yoqib turib, siz uni shunday kodini olib olasiz. Juda oson protsess. Agar mana shu masterclass tugashi bilan qilib ko'rmoqchi bo'lsangiz, taxminan 20 minut vaqtingizni olishi mumkin. Aynan shu trading robot, trading algoritmi ishlab chiqish uchun. U kodni olasizlar-da, trading view'ni PineScript dasturiga joylashtirib, mana bunaqa natijalar qilasizlar. Endi qadrli ishtirokchilar, o'zingizlarga savol beringlar. Hozir yana bitta narsani tushuntiraman, shu natijalar tursin slayd. Endi sizlarga savol. Mana shunaqa natijalar qo'yotgan algoritmlar bo'lsa, o'zingizlarni qiynab nima qilasizlar? Ko'pchilik bor-da, grafiklarda chizmalarni amalga oshiradi, grafika analizlar tushiriladi, lekin yurmasa xafa bo'lib ketadi. Undan keling, shu o'zingizni qiynamangda, riskingizni olmangda, undan bitta g'oyalaringizni, strategiyangizni kodlashtiring, algoritmga tushiringda, o'sha algoritm bilan soqqani bosing. O'zingizni qiynab nima qilasiz bu hayotda? Undan ko'ra shu sohani ikkinchi kasb turib, asosiy qilmoqchi bo'lganlar, 4 ta 5 ta portfel qilib olib turib, robotlarni, algoritmlarni ishlatib qo'yib, soqqasini qilib turib, bu yoqda oilasi bilan, o'zini boshqa bizneslari bilan, yana qiziqqan sohalari, sayohatlar bilan yurib turib, yashash qanaqa bo'ladi? Ana siqilib, 24 soat kompyuterda o'tirib, ko'zingizni zreniyasini ketkizgandan ko'ra, mana bu chiroyli hayot sizga yoqadimi? Albatta, menimcha hammaga yoqadi. Aynan shu sabab ham hozirgi paytda men algoritm va trading robotlarga o'tdim akalar. 4 yil davomida mana shogirdlar biladi, 20 soatdan hayotimdagi vaqtim sarflandi kun davomida. 4 yil davomida qoqildim, turdim. Shunaqa ketdim. Ko'pchilik aytdi, Abbos, sen Londonni bitirgansan, biliming kuchli, katta-katta konferensiyalarning prezidenti bo'lgansan. Yo, yig'istir trading sohasini, boshqa sohaga o't. Davlat tashkilotlariga o'tib, uchasan degan insonlar ham bo'ldi. Yuzlab chiqdi o'g'ing insonlar. Yo'q dedim, bu sohani tagi bor dedim. Men shu sohaga yoshligimdan 12 yoshimdan boshlab turib qiziqqan iqtisodiyotga oxirgacha olib ketaman dedim. Nima uchun men o'zim qiziqqan sohani tagiga yetmasdan turib oson topiladigan daromad manbayiga, karyerasi bor joyga borishim kerak. Birinchi bu yerdagi yo'nalishimni nomer 1 bo'lib turib, algoritm trading robotlarini dunyodagi eng zo'riga chiqarib, ana undan keyin karyerani qilsam bo'ladigan javob berdim. Mana shu mana narsani motivatsiya beradi. Sizlarda ham qanaqa motivatsiya bor? O'zingizlar javob beringlar. Oringlarda balkim qaysidir insonlar bu sohani qarzlarini qoplash uchun kirgan. Qaysidir insonlar bo'ldi, charchadi o'zining ishidan, hozirgi ishidan qoniqmayapti, bu sohaga kirib turib,
aynan men xohlagan yo'nalishda ketmoqda. Kommentlarda izohlarni bomba qilib yozinglar. Bu sohaga mana shu algoritmlar bo'ladigan bo'lsam, nima maqsadda kirdi sizni? Yuragingizdagi olov nima bu sohaga kirishda? Shu olovlarni men o'qib chiqaman. Mana shu uchrashuv tugagandan keyin har biringizlarga aloqaga chiqishga harakat qilaman. Chunki sizni maqsadingiz bilan mana maqsadim birlashgan nuqtada juda katta loyihalar amalga oshirilar, qadr ishtirokchilar. Bu endi sizlarga algoritm tushuntirish, sal emotsiyaga berildim, noto'g'ri tushunmaysizlar. Endi buni aytsizmi, xo'p Abbosbek, buni kodini oldim. Grafikda chiqdi. Endi bundan qanday qilib strategiya tuzishimiz mumkin degan savolni berishim mumkin. Mana sizlarga yana bitta shablon. Olinglar mana, hammasi mana bepul. Mana bitta Optimus Extreme degan trading view'da topsinglar bo'ladi. Ya'ni Optimus Extreme'da buy signali kelishi uchun sizlarga mana bu saytdan foydalanish kerak. finviz.com degan saytdan. Bu saytdan foydalanish orqali sizlar xuddi shu buy signallarini tirs etib grafikingizda chiqaraverasiz. Bu platforma sizga aksiya top beradi. Siz aksiyada buy chiqqan yoki chiqmaganini tekshirasiz. Chiqqan bo'lsa, gazini bosib portfeliga olasiz, bag'irlatib soqqani qilasiz.